Assalomu alaykum Sanjirbek uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 14 fevral. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Og'onbog' hududidamiz. Naymansoyda, ya'niki Oroxon aka xonadonlarga keldik. Bugun video semkamizda ko'ryapsizlar mana. Hamdaqa angushlar bor, undaqa tiniq avlikollardan bor, gerifotlardan. O'zingizlar bilasiz, Oroxon aka постоянный zo'rlarni olib keladi. Shular haqida chiroyli qilib so'ymka qilib beramiz. Albatta videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga qisqa layk, yoqmasa dislayk bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Mobodo shu videomiz ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida, past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarimiz sizlarga bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha narxlar yoritamiz. Dastlabki xizmatini, sog'lig'ini, qanaqa hammasini bilib aytamiz. Nomerlar salohida bo'ladi. Xohlasa kelinaveradi. Lokatsiyasini biz Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uzlum nomlangan. O'shga o'tsanglar, Oroxon aka uy manzillari deb yozsanglar yoki o'shga tashlab qo'yamiz, kelaverasizlar. Qiynalmasdan lokatsiya bo'ylab oson bo'ladi topish. Agar mobodo silos olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimizga silos juda ko'pchilik so'rashtiribdi. Andijon viloyatida bor, butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib berishadi. Nomerlarni aytib ketaman, telefon qilib olasizlar. Nomerlari 94lik, bu silos nomeri. 94lik 434-9057. 94lik 434-9057 ga telefon qilsanglar, silosni qilib berishadi. Silos bilan har doim aytamiz, fildi bo'lsa bo'ladi. Buni mollar ishlasa bas. To'g'rimonxon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xonaga qalaysiz? Assalomu alaykum. Xayrli kun tilaymiz. Rahmat sizga. Ana mollarimiz keldi. Angus ko'proq ekan-a? Angusdari ko'proq. Avlikol 3 tami sanadim. Gibrid bo'lsa ham, gibrid ham, lekin mana zo'rlaridan. Yomonlari, a? Buni qaray mana. Pochkani. Bilmay faqat. Shay. Ayoqlari yo'g'on, to'rburchaklari. Hammasi har doimgidek 100 tadan oshiqroq moldi ichidan. Tanlab olingan bo'ldi. Misollar Gerifort, hozir Gerifortga ham qiziqib qoldi odamlar o'zi. So'rayapti-da, o'tgan safar hali 4 dona bor edi. Juda ko'pchilik so'rab bordi. Endi bular o'shinda qaldi kattaroqlari. Yog'onoqlardan. Yog'onoqlari. Pashta yemga tayyor. Yoshi ham bir 9-10 oylik bo'lib qolganlar. Mana xolos. Mana buni uni gibridni ko'ring, mana buni ko'ring. Bu ham yomon ekan. Bu yoqasini ko'rsatib qo'ying. Jonivor. Mana shu ham misollar Angus bilan Gerifortni gibridni-da. Gibrid variantda bu. O'sha mitis, короче. Chachishgani mana to'ri burchak narsa, faqat rangi qora, shoxi noga. Tushunarli. Gerifortlar 52 yillikda shoxligi ham bo'ladi, shoxsizi ham. Semental ham shunaqa misol. Shunaqa. Ko'proq sementalda shoxlik bo'ladi. Orasida semental gibridlari ham bor ekan-a? Ha, bitta semental bu ana semental ana shu. Keyin yana ikkita sementali bor. Buni mana bitta chekida turibdi, u bitta katta semental, uni ko'rsatdi alohida. Bo'ldi. Chiroylisi bor. Keyin bunaqa kattaroqlar 10 oylik bo'lib qolgan, 9 oylik, 10 oylik mana. Mana shuni bitta ko'rsating, mana eng kattasidan bir 2 ta, 3 ta borda shunaqa. Tushunarli. Ichida mana uni kattaroq angus bor. Nima? Azamxon, bu yoqqa hayding. Uni yerda ko'rsataylik ularni. Bitta hammasi to'planadi ekanda. Oroxon aka, ungacha biz nimani aytib turaylik? Nima deydi? Bitta obshi necha bosh? Bitta obshi hozir 22 boshmi shunaqa. 22 bosh bu yerda. 22 boshmi? 22 bosh. Xullas agarda hozirsa ko'pchilik ko'chat mana shunaqa o'xlab olishyapti-yu, boqqani, boshqa qilgani, o'pdi. Bular endi yemga tashlaydingu hammasi. Pashta shunaqa. Bir dona kichinasi bor, bitta ikkita shunaqa bor ichida. Agar hammasini bitta joyga olaman desa, necha puldan berasiz? Bitta joyga hammasini bo'lsa shu qotqalari qo'yingiz. Qanchadan? 11.5. 11.5 dan? 11 dan berib oling, hammasini bitta joyga dastavka. 11 dan tushmaydi. Tushmaydimi? 11 dan arba kelyapti. Xayriga, xayriga o'tib berasizmi? Dastavkasini gaplashib beramiz. Dastavkasini? Dastavka qilib beramiz. Sonlar endi juda uzoq joy bo'lmasa, shu arti vodiy bo'ylab dastavkasi o'zimizda. Mashinaga bo'lsa ham harakat bilan qilib beramiz. Xudo xolosa. Endi lekin kichkina, juda kichkinasi yo'q ichida. Eng kichkinasi ham o'sha 2 ta angus bilan bitta Gerifordi bor, 3 ta mol bor da ichida kichiroq 6 oylik ular ham. Bular yashil emlatib qo'ydim deysiz. Emlatildi, hamma yo'q bo'ldi. Endi faqat любой kelgan mol, masalan bu narsa har doim aytib o'tamiz.
aya u tomondan sog'lom mol olinadi. Hech qachon biz ham haligi pul tikib kasal mol olmaymiz-ku, to'g'risida. Sog'lom mol olinadi, faqat mol mashinaga yuklab, baqara kelgan paytida 2-3 kun yo'l yuradi-ku bular. Skvoznikda shobodalaydi, boshqa bo'ladi. Tushunarli. Endi molxonaga kirgandan keyin bitiga, boshqasiga, shamollashiga shuna narsalar qilib qo'yiladi, yengil. Birsida haligi ko'rikdan o'tkaziladi. Atak molla yaxshi. Lekin yashurga hech kim javob bermaydi. Yashurga u yashur bir oydan keyin yo'q bo'ladi. Xudo xolasi. Xudo xolasi tugaydi bu narsa. Bu sovuqda bo'lgan grippda endi odamning grippi qanday bo'lsa, molla grippi shu yashur. Og'zi jinday og'riydi, oyog'i bo'ladi. Lekin strashli narsa emas, davolasa o'tib ketaveradi. Keyin mamchida mamchiga ham deyinki, naqta 10 milliondan bo'tdi. Pastini aytamiz. Pasti 10 milliondan. Ha, 10 milliondan tepasi 14 milliongacha eng kattalari. O'g'li 3 kilo oshig'i bor. O'n aykasi. Buni ko'rsatamiz, yana bitta bor. Qizil sementlar zo'ri bor bitta. Ishqibozlarga. Uni 14 demay aka. To'g'ri, narxlar ko'tarilib ketdi, o'zim ham bilib turibman, lekin o'tib berasiz-a? O'tib beramiz. Narxlar magazin savdo qilmaymiz-ku, sanday har doim aytsa, minoncha desak ham bab kelib o'tib savdolashib o'tib oladi. Albatta. Lekin molni tepani o'sha 2ta 3ta kichik narsadan tashqari qolganlari 250 kilodan yuqori mollar. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Veslari narma. Mana misollar ko'rsatdingizda mana mana shu yerda qarang. Mana shu molni ko'rsatyapman. Mana shu. Mana bu. Avdiko. Avdiko. Yuraversin, yuraversin. Aka, o'shitga hammaylik eng yaxshisi. Bo'l, mana shuni bitta ko'rsatasiz hozir. Yur. Attan uni ham ko'rsatamiz. Na, kattanimi? Mana bitta ko'rsatayman. Mana. Mana buni ham 250 kilodan olib chiqdim. Buni ko'ring. Mana shu mol 280 kilo atrofida vesi bor shuni. 270 80 kilo vesi bor. Arqalardan ko'rsatib. Bo'l, ketaversin. 270 80 kilo shuna qutimiz vesi bor. Xudo xolasi. Buni o'zi kichiroq mana. Hamisi? Avdiy ko'r. Sen tavli ko'rdingmi? Shu kilo nari beri vesi bor buni ham. Xudo xolasa inshaalloh. 3 kilo oshiqroq yo kamroq shunaqa nari beri. Endi bular charchoq 23 kilodan suv qo'ch. Sal yaqinlashib ko'rsating shuni. Kichkina bo'lmas. Albatta. Uzun bir 9 oylik, 10 oylik bo'lib qolgan. Mana bitta. Mana bu ham yoshiga to'lmagan, ha, yetmagan hali. 9 oylik, 10 oylik. 9 oylik shuni aytaman-da. Mana qarang, mana shuni olsam, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Mikki mavz zo'r bo'ladi deyman har doim. O'tib yuvonmasdan. Nasib bo'lsa. Buni dumini kesib oldinglarmi? 15-16 sotib olyapti-ku hammasi. Albatta. Dastlabki nima qilamiz aka, misol uchun bitta mashina o'zini oladigan bo'lsa. Oddiy bo'ylab tiraveramiz. Oddiy bo'ylab, a? Og'iga endi yaxshi bo'lishi kelishilgan holda. Misolan Samarqandga ham qilib beryapmiz, chiqib qolganda 3-4 ta bo'lib qolsa. 5-6 ta bo'lib qolyapti, jo'natib ham beryapmiz, bo'lyapti shunaqa. 2 ta bitta 2 ta bo'lib qolsa endi to'planguncha qarab turiladi. Albatta. Mollar lekin o'sha dog' xolasa olgan odam ertadan keyin boqib sifati yaxshi narsalar. Dog' xolasa. Hammasi o'ziga yarasha. Sifat yaxshi. Keyin har doim aytaman, hurmatli obunachilar, yashur narsaga misol uchun-da bozorda ham hamma yo'q yashur bo'layotibdi. Bozorda ham yashur. Hech kim javob bermaydi unga. Siz falon pulga oldingizmi, o'zingiz hamcha harakat qilishingiz kerak. Men bu yo'qdaylar tarafim olmoqchi emasman. Kecha kun ham mana bunaqa narsa o'qilyapti. Men bozordan syomka qilganman, nomerni olganman, telefon qilib o'shandan olishgan. Haligi mol yashur chiqqan. Unga men aybdor emasman-u, to'g'rimi? Men syomka qilaman, bo'ldi, ketaman. Sizga mana shuni mol oldi, birovga men majburlamayman. Boshqa narsa. Yashirga hech kim javob bermaydi. Bu havodan yo'qolgan narsa. Har doim biz telefon shunaqa. Shunaqangi ham hurmatli obunachilar. Masalan, doktorlarimiz biladi hammasi. Mol boqqan odam borki, bu yashirda shamollash kasalligini mol boqqan odam hammasi biladi. Bilmaganlar bizdan so'rasa, yaqin o'rtada bo'lsa doktor aka-ukalarimiz bor. Atamiz borib qarab beraveradi любой paytda. To'g'ri. Bunisiga muammosi yo'q, haligi hech qanday nimasi yo'q. Albatta. Lekin faqat sabr bilan, e'tibor bilan qarasanglar, hamma kasallik tuzaladi. Mana shu ham yaxshi ekan. Mana shu semental bilan gibrid degani bu. Semental. Semental Grifford bo'lmoq qolganda. Shunaqa shekilda. Mana Grifford mana. Aysan uni? Ha. Mana Grifford toza qoldi Griffordlar shunda. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar. Shunda ham olmas, bozorda ham 12 millionga mana shularni bermayapti.
Ben kurdum da bazarlandım. Dekon mesela op çıkan bu sene. Şu cümle itibar narsalar. Vesiyem sal burada da. Hani yok narsanı yapış gereği yok. Doğru. Bu sefer mesela hani aşıp giyseyem, boşta kısayem ben hareket kılamam. İşte bu bazardan ut gitmezsin ki. Normal çıksa kuruyoruz lahnavanı. Hani bazarı yıkarıp sağdasını kılış gelirler. Doğru. Mollar. Orhan Ege bitti. Aha, neşte değildik? 1, 2, 3 avluk olma, 3 avluk ol. E tuttuyken. 4 avluk oluyuz var, geri futlar var. Hılas bir orda 5'te, 6, 7, 8'te geri fut. Angus bir adam amirler. Lekin bitti o gün satılar, doğru mu? Satılar. Satılar. Yani de ben de kıyanım ki, bana geri fut diyen bakıp, katta kıyanlar var, şimdi bakıyı görürüm burada. Bunu hemen sıfatı yaşlarını tellep durup tuttum ben 5'te binden 8'te binden kılıp ilacı barışı işte hemen sınıf kurs ettim o barışı gibi. Kottalarını kurs ettik biz özümüz. Kiçinelerini sonra geldiği koşup içini çıkarıp biz değil mi? Doğru. Ondan bugün dönmençe bazarda ne yapayım ki yaka yemem hırmatlı abimler sizler. Kokan ultun koyu bazardım diyeyim. Dönmençe çorba bazarda da bir de geri fotoğrafı da şahtarım amın gökşen şahı var. 20 metre milyon son gibi verimi yaptı. Lekin hali onu vas yemirmeyen. Kurasla hal. Hali nuvas yetilmagan da ke 20 tovga bermayapti lekin. Xuddi mana nima deydi? Fugrasi deydi. Bunga o'xshaydi emas, bunga o'xshagan shoxdor turishlar ham. Lekin 24 million so'm bermayapti. Grey foodlar ham zo'r. Ay, albatta. Mana. Buni olish masala. Toza grey food bilan toza angus bor, ikkalasi gibrid. Amerikalarda o'zi shuni ko'paytiryapti. Ha, bitta firmadan olasizlar-da qandaymi? Ha, endi misollar ko'proq chiqsa bitta firmadan kamroq chiqib qolsa 2-3 dan terib olinadi-yu endi. Bilasiz bizga mana 20 ta mol kelmaydi, mana 20 tadan 30 tadan o'zi kelmaydi. 100-150 ta mol keladi. Uni ichidan doimgide hali terib olinadi mollarda. Yaxshini men terib olaman. Albatta. Shuncha ertadanki boqqan odam bo'lmadi degan gapsiz bo'lmasi kerak. Lekin 8 million 9 millionga mol olaman deganlarga sheriklarimda kichkina mollar ham bor, Sanjarbek. Bu qayon bor, ko'rsatdim misolchini. Adresini beraman yoki telefon nomer. Olib borib, nomerini beraman, ko'rib olaveradi. Tushunarli, xudo xolasa. Mana shunaqa gaplar, xullas, hurmatli obunachilar, kelib o'ziga yoqqanini olib ketaverasizlar. Yuchi. Şu. Omat hamaga. Haydi ince azonxon. Sort. Gerek fot, ben bir yemeğim onu geldiğim. Ben şu kurallar var ama bu ben işte öteler şey zor geldiğim. Ben geldim. Bu sefer yakışılarımız yomonları gitti. Öte yomonları. Üçü. Yürük ettik. Yomonlar yomonlar. Yaxshisi degani o'ta yomon, o'zlari ketdi degani.